Aka, assalomu alaykum. Ana shu yoriqqa betingizni qilib oling endi. Aylanib olasiz. Ha, bo'lar aka. Aka, tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Ismingiz nima, qayerdansiz? Ismim Qo'zivoy Ro'zmetov, Xorazmdan, Shovotdan. Shovotdan. Hozir qayerdasiz? Nima ishlar bilan bandsiz aka? Hozir Rossiyadaman, Obninskida. Bizni kanalni kim tavsiya qildi? Qanchadan beri kuzatasiz? Mana shu do'stim tavsiya qildi. Nima dedi? Ikkalamiz bir yo'lga bitta bilet oldi, ikkalamizga dedi. Har qamiz bitta bittadan bilet oldik. Aka, 25-kassaga nechta bilet bor? Necha raqam berishdi? Bittasi 13.02, ikkinchisi 35.88 bizga. 35.88. 13.02. O'zimniki. Aka, bu safar kelganingizga qancha oldi? Bir ikkinchi yilim bu. Ha, bo'pti, endi oshmi, qo'ymi so'yasiz ekanda. Aka, tabriklayman. 25-kassa, главный приз. Damas avtomobili sizga nasib qildi. Damas, yangi pachka aka. Omadingiz bersin. Uzilib qolmang. Rahmat. Aka, tabriklayman. Omadingiz bersin. Yaxshi kunlarga mining aka. Sog'la boqmagani bizlarni uramikan. Rahmat. Obunachilarimizga tilaklaringiz bo'lsa aka. Hammasiga omad tilaymiz. Bu o'yinni tashkilotchilarga hammasiga omad, yaxshi niyat. Rahmat. Hammasiga omad tilayman o'yinda. Aytganingiz kelsin. 1,5 mingdan nechta sovg'a bilet ochamiz? 10 ta. Yo'q, qo'shing. 25 ta qilib qo'ying, 25 tadan ochishyapti. 1,5 mingdan. Bo'pti, 25 ta. Aka, o'zingiz ehtiyot qiling. 10 kun ichida aloqaga chiqaman. Qayerdan olishingizni aytaman. Bayram davom ettiraveringlar. Hamma she'rlarga salom ayting aka. Hammanglar bilan ko'rishamiz hali. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Xo'p aka, xo'p. Bo'pti, rahmat. Xo'p. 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 Bitta. Akalar, layklarni bosamiz. 700 kishi kuzatyapmiz. Ekranni ustiga 2 marta ursanglar layk bosiladi. Mana geldi. Ona telefon urdi. Bayram. Xudoga shukr. Alo. Assalomu alaykum. Aka kanalda nima qilyapti? Ha, eshitamiz. Assalomu alaykum aka. Qandaysiz, yaxshimisiz? Ha, bu bak. Hozir bo'ladi. Aka, assalomu alaykum. Salom. Yoriqqa betingizni qilib oling endi. Aylanib olasiz. Mana. Ha, bo'ladi. Aka, tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Sizga yaxshi, rahmat. Ismingiz nima, qayerdansiz? Ismim Qo'zivoy Ro'zmetov, Xorazmdan, Shovotdan. Shovotdan. Hozir qayerdasiz? Nima ishlar bilan bandsiz aka? Hozir Rossiyadaman, Obninskida. Bizni kanalni kim tavsiya qildi? Qanchadan beri kuzatasiz? Mana shu do'stim tavsiya qildi. Ikkalamiz bir Nima yo'lganmiz. dedi? Bitta bilet oldi dedi ikkalamizga dedi. Har qamiz bitta bittadan bilet oldik. Aka, 25-kassaga nechta bilet bor? Necha raqam berishdi? Bittasi 13.02, ikkinchisi 35.88 bizga. 35.88. 32. 13.02. O'zimniki. Aka, bu safar kelganingizga qancha oldi? Bir ikkinchi yilim bu. Ha, bo'pti, endi oshmi, qo'ymi so'yasiz ekanda. Aka, tabriklayman. 25-kassa, главный приз. Damas Ay, avtomobili. молодец.